Bundan boshlab menga musiqachilik kasbi bo'yicha murojaat qilmanglar. Sizlarga iltimos qilaman. Mani musiqalarim qatta bo'lsa YouTube'da bo'ladimi yoki MP3lar bo'ladimi? Ularni o'chirib tashlashingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana va nihoyat inshaalloh Allohning irodasi bilan o'zimni 1-2 yildan beri qiynab kelayotgan savollarga ushbu daqiqalarda javob topdim deb o'ylayman va inshaalloh o'zim yaxshi ko'rgan, mani shuncha darajaga yetkazgan, xalqimiz orasida ozmi ko'pmi obro'-e'tibor qozontirgan kasbim, ya'ni musiqachilik kasbim bilan Alloh uchun shariatimizga to'g'ri kelmaganligi uchun voz kechishlikni jur'at qildim. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Albatta, insonlarni eng yomoni, kishilarni eng yomonlari ikki yuzlamachilaridir." Yüzü ikkita bo'lganlaridir. Buni oldiga bitta yuz bilan boradi, uni oldiga boshqa yuz bilan boradi dedilar. Masjidga kirsa musulmon, ko'chaga chiqsa xristian, yahudi, majusi. Nimaga ularning ishini qilyapti? Ularning nog'orasiga o'ynayapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularni insonlarni eng yomoni ekanligini bayonni keltirdilar. Eng yomon inson shular. U yoqqa ham bu yoqqa ham o'ynab ketaveradigan. Uni ham buni ham nog'orasiga o'ynaydigan. O'zlarini o'zlari aldab yurishibdi. Hammamiz bir kunda 5 vaqt namoz o'qiymiz. Alhamdulillah. Alloh bizni qibla ahli, sajda ahli qilganiga cheksiz Allohga hamdlar bo'lsin. Ha, yer yuzida inson ko'p, lekin hammasiga ham bu baxt berilayotgani yo'q. Hozir atrofda inson ko'p. Shaharda, butun dunyoda inson ko'p. Lekin sanoqli insonlargina masjidda o'tiribdi xolos. Alloh bizga berdi shu yaxshilikni. Alhamdulillah. Robbimizga cheksiz hamdlar bo'lsin. Demak, bir kunda har bir namozimizni har bir rakatida Fotiha surasini o'qiymiz. Fotiha surasini o'qiganimizda har doim takror qiladigan so'z bor. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya Rob, bizni to'g'ri yo'lga yo'naltir. To'g'ri yo'lga yo'nalib qo'ygin. Shunday yo'lki, sen u yo'lni bizdan oldingilarga ne'mat qilib bergansan. Payg'ambarlarga, siddiqlarga, ashoblarga, solih ishda bo'lgan insonlarni yo'llab qo'ygansan. Bu shunaqangi to'g'ri yo'lki, u zalolatga ketganlarni emas, g'azab qilinganlarni yo'li emas, yahudiylar bilan nasroniylarni yo'li emas. To'g'ri yo'lni bergan, deb duo qilamiz. Lekin amalda shu duoni orqasidan ergashishga harakat qilmaymiz. So'rayapmiz Allohdan to'g'ri yo'lni bergin deb. Alloh shariatni berdi bizga. Dinni, islomni bizga berdi. Islom turibdi oldimizda. Lekin amal qilishlikni keladigan bo'lsak, amal qilmaymiz. Hamma nuqsonimizga o'xshagan bu nuqson bugun bor. Duoimizning taqozosiga ko'ra harakat qilishlik yo'q. Shafa'atul Qur'oni